Xorazm san'at maktabiga sayohat uyushtirish imkoniyatiga egamiz. Komiljon Otaniyozov nomidagi xalqaro ko'rik tanlov laureati Kamron Erkinovni ham olqishlaringiz bilan qarshi olishingizdan umidvormiz. So it's the laureate of the Komiljon Otaniyozov International Prize. It's the incredible Kamron Erkinov. O'zbekistonliklar o'zbeklarni bunday qo'llab-quvvatlashmaydi. Jonliroq qarsaklar sanatlar. Shodligi bo'lsin davra, uchim o'ynab qolmasin armon.